Voy, tavba bo'pti. Bu rahmat edi-da, rahmat. Sirol. Ha, bu yoqqa o'tib ola olasizmi? A? Nima? Bu yoq qorong'i ekan, men qorong'ilikdan qo'rqaman, bu ham qo'rqadi. Yomon qo'rqaman. Ha? Nima gap? Ana, sizda bitta iltimosimiz bor edi-da. Asmir videolarni ko'rganmisiz? Ha? Ma. Mana shunaqa sho'rillatib ichadi, bilasizmi, Asmir videolarda. G'alati narsa. Yo'q, g'alati, o'zi tegi g'alati. Просто aytmoqchi bo'lgan narsam, mana bu bachamni yaqinda to'yi bo'ptimish-da. To'y bo'ptimish. To'yiga, короче, sizlarni aytmoqchi edik, sal qimmatroq ekansizlar-da. Sal qimmatroq ekansizlar. Yo'q, to'xta. Hali gapimiz tugamadi. O'rtog'imga sizlarni ashulanglar yoqadi, ani boru. Suf kuf dam solaman degan ashulalar boru. Ilojisi bormi? Bolada armon bo'lib qolib ketmasin, o'zbekmiz-ku baribir, to'g'rimi? Nima endi, mana shu yuklashim kerak hozir sizlarga? Ha, bachkana bormi? Normal, iltimos qil. Iltimos, aytib bering. Siz ham. Iltimos. Bo'ldi, aytib beraman. Aytib berasizmi? Bormi, aydab olayman. Aql hushingni o'g'irlayman. Menga qara, ko'zimga qara. Faqat menga qara. Dam solaman. Jon olaman, ocholmaysan baribir. O'zimni ketib olaman. Любой videoni siz copyright qilasizda. Mana shu yerga bitta tashlaysiz, bir sekundda ko'ryapsizmi? Hali video uzmadim. Bir sekundda chiqarib berdi ham qo'shig'ini, ham videosini. Ammo sizlarga eng kerakli narsa, mana, kanalinglarga tashlashinglarga безэффектный videolar bo'ladi-yu galereyalarda. Любой ni кружочек qilib beradi. Voy, xudoyim. Ko'ryapsizlar кружочек ni? Nimalar chiqib ketdi? Voy! Buni nomi совет bera oladigan совет insta bot.